Bu ulug' sahobani ikkita kuchli quroli bor. Bittasi kamoni, bittasi duosi. Aytib o'tdik, kamondan otishlikda, kamondan o'q otishlikda Sa'd ibn Abi Waqqos tengsiz edi. Nohatan bergan edi va duosini ijobat qiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam duo qilgandilar. Allohumma saddid ramyatahu va ajib da'vatahu. Parvardigor otgan o'qini to'g'ri qilgin, duosini ijobat qil. Bu duo payg'ambarimizning qalbining tub-tubidan chiqqan edi. Uhud kunida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam chuqurga tushib ketdilar. Ibn Ummi Xomiya payg'ambarimizga bir necha marta zarba berdi. Tosh bilan Rasulullohning yuzlariga urdi. Shayton Muhammad o'ldi deb qichqirib yubordi. G'olib bo'lib turgan musulmonlar mag'lub bo'ldi, parokandalik bo'ldi, hamma xalqqa tarqalib ketdi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldida sobit turgan ozgina kishilarning bittasi, ana shu turgan ozgina kishilardan bittasi Sa'd ibn Abi Waqqos roziyallohu anhu. Mana shu kunida Sa'd roziyallohu anhu ning kamondan o'q otishlikdagi mahoratini ko'rib, melganligini ko'rib payg'ambarimiz irmiya Sa'd, oting esa bi abi anta va ummi, ota-onam sizga fido bo'lsin dedi. Rasululloh ota-onasini Sa'd ibn Abi Waqqosga nima qildilar? Fido qildi. Ya'ni mana shu kamondan o'q otishlikda mohir bo'lganligi uchun.